Sen hali özünce libboy joyda libboyi mi lan yaplaşaman diysen, sen gelmez libboy joyda libboyi mi lan yaplaş. Çünkü yine ıskırt, sen hani o valigi buralarımız tuğba kılıp, hani madeleri bugüneken, başka bugüneken, onu ötüp etti, tuğba kıldı. Özünce yapar onu özünce hali bir hicalat ki koyup, hali pazar uçtat kısa sen özünce. Sen bu balanın başından akkan suyudu çömülgen, başından akkan suyudu. Ayağa geçiyorsa ayağı da öpüp yelagin, içkin. Şunluyum mi? Sen özünün cahiyin var, özünün cahiyini bil. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, vatandoshlarim, onalarim, singillarim, akalarim, ukalarim. Internetda layqasi chiqib ketdi, bitta iskirtdi. Rustam Parodismi, parazitmi men uchun bitta iskirt. Bu kasopati chiqib olib, og'ziga kelgan gapni gapirib, uni izdivasa qilib, buni izdivasa qilib, qorakalarni gapirib, o'zim kimman demaydi, o'zi yaqin deb o'zini Yulduz Usmonovani yasab oluvdi, bittasi Ma'luda Asalxo'jayeva yasab oluvdi. Xo'p deb endi mana tavba qilar, o'z-o'zidan yig'ishtirilib qolar desak, endi chiqib olib, ko'cha o'zidan ko'cha yasab olibdi bu dumbul. Mana qilib gapiryapti, mana qilib. Senga emas mana qilib gapirish. Iskirt bu diyor 12 ta viloyati bor. 12 ta viloyatini o'ziga yarasha bolalari bor, millat sevar xalq. Ashuncha millat bor. O'zbegi ham bor, qirg'izi ham bor, tojigi ham bor, qozog'i ham bor, karisi ham bor. Libboy millatdan bor. Libboy millat erkak qilib, tarbiya qilib ko'chaga chiqib qo'ygan diyor bu. Bu senga emas, senga mana qilib gapirib, mana qilib gapirmagin, yomon asabim buzildi seni ko'rib turib. Qoraqalarni gapirasanmi, o'zingcha absurdat qilasanmi uni? Ularni qilgan xatolarini Alloh taolo inshaalloh kechiradi, lekin senikini kechirmaydi. Alloh la'natlagan, Alloh shaxsan o'zi la'natlagan. Senikini, senga o'xshaganlarnikini. Yana orqangda ana bir ikkitasi bor, hali san'atkorlar, nimalari bor hali. Askiyachi qiziqchilari bor, xotin kishini kiyimini kiyib chiqadigan. Bo'ldi qilish, yig'ishtirish, tugadi u paytlaring. Tushunishdingmi? Erkakka o'xshab chiqib, kuldirsang erkakka o'xshab chiqib ket yana sahnangga chiqqaningdan keyin. Erkak bo'l hamme. Bola chaqa baqishyapsan. Bu kasallik, bu yuqadi bu. Birodarlar, bular to'yga aytmanglar, bu to'yga aytsanglar, bu yuqumli kasallik bu. Astag'firullah, Alloh o'zi saqlasin, bu juda o'rniyo'q kasallik bu. Bu iflos kasallik yuqadi bu. Alloh saqlasin. O'g'il bola qilib yetishtiraylik bu diyorda. Bu diyor Temuriylarda diyori, Buxoriylarda diyori, Termiziylar, Boburlar, Farg'oniylar, Ulug'beylar. Biz yana shunaqa insonlarni kutayotgan insonlarimiz. Xudo xolisi inshaalloh yana chiqsin, chiqadi inshaalloh. Lekin senga o'xshaganlar emas. Bo'ldi. Ko'chani tugadi deb o'ylayapsan shekilli. Ko'cha qiyomatgacha bo'ladi. Senga o'xshaganlarni yig'ishtiramiz xudo xolisi inshaalloh bu diyordan. Yoqmasa chiqib ket. Yoqmasa chiqib ket. Bu Toshkentda ko'cha yo'q, tugadi deb o'ylayapsan shekilli. Toshkentlik birodarlar, azizlar, qariyalar. Bu iflos Anjonga ham kelib ketibsan sen. Anjonga kelganingni xitlamay qolibmiz-da. Vodiy taraflarga umuman kelma. Toshkentda lopimdan chiqma. Bir vohobohaga o'tib qolsam ham lopimdan chiqmagan. Mendan yaxshilik kutma. Bir boshga bir o'lim. Men orqamda Alloh bor, xalqi bor, haqiqat bor. Xudo xolisa inshaalloh erkaklar bor. Tushundingmi? Iskirt. Seni orqangda turganlaringga ham, seni padishi qilayotganlaringga ham, hamenga yetadi xudo xolisa inshaalloh kuchimiz. Umuman qaytib chiqib, qorakalarni gapirib, o'zingcha absurdat qilib, men ko'rganimni oq qilaman, moq qilaman. Kim xatosi yo'q, hammaning xatosi bor. Lekin hammanikini xudo xolisa kechiradi, lekin senikini kechirmaydi. Sen tugagansan, iskirt, tobeni qil. Allohdan so'ra astoydil yig'ila kechalari bilan. Harommi? Tushundingmi? Umuman gapirmagin sen, senga senga emas mana qilib gapirish. Bu ko'chaniki bu. O'ziga yarashadigan bolalari bor. Aziz tomoshabinlar, aytilgan xabarlar sizlarga foyda keltiradi degan umiddamiz. Kanalimizni kuzatib borishni unutmang.